Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida mahalliy byudjetlarning daromadlar bazasini kengaytirish zaxiralarini aniqlash ishlarini tashkil etish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Shuningdek, mutaxassislar hudud imkoniyatlarini bevosita o'rganishdi. Tafsilotlar hamkasbim Masuda Gulmetova lavhasida. Yangiyo'l tumanida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlarining bari ham mavjud qonunchilik asosida ish olib boryaptimi? Mahalliy byudjet daromadlar bazasini shakllantirishda qanday masalalarga muhim e'tibor qaratish lozim? Noqonuniy biznes yuritayotgan ishbilarmonlarga qanday choralar ko'rish kerak? Ular ishini samarali tashkil etish uchun yuridik ko'mak berishning ahamiyati nechog'liq? Yig'ilishda shu kabi savollarga javob izlandi. Joriy yilning 9 oyligi mobaynida mahalliy byudjet daromadlarining kontingent qismi reja ko'rsatkichlari 106%ga. Mahalliy byudjet daromadlari 9 oylik reja prognoz ko'rsatkichlari 111%ga bajarilishi ta'minlandi. Va buni natijasini yana ko'paytirish ya o'sha mahalliy byudjetimizda ko'proq daromadlardan oshirib bajarilgan qismini qoldirish maqsadida joriy yilning 9 oyligi mobaynida 1874ta soliq to'lovchilarni aniqladik. Buning summasi 1,167,000,000 so'm tashkil etdi. Shundan 1,614ta soliq to'lovchilardan 1,064,000,000 so'mni undirilishga erishdik. Mutasaddilar byudjet daromadlari bevosita tadbirkorlik subyektlari bilan aloqador bo'lgani bois, Yangiyo'l tuman mahalla fuqarolar yig'inlari faollari, soliq va moliya mutasaddilari, Davlat xizmatlari agentligi xodimlaridan iborat ishchi guruh joylarga borib, mazkur yo'nalishda amalga oshirilayotgan ishlarni o'rgandilar. Masalan, Yangiyo'l tuman Registon ko'chasi, Xalqobod mahallasidagi oziq-ovqat do'koni ochilganiga hali ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Mutasaddilar tomonidan o'rganilganda, do'kon egasining tegishli hujjatlari yo'q ekani aniqlandi. Muammo shu yerning o'zida ijobiy hal qilindi. Tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanyapti. Endi bir oy bo'lsa yo ikki oy bo'lsa ham faoliyat yuritib, lekin ro'yxatdan o'tmagan tadbirkorlar uchrab turibdi. Ularga to'g'ri tushuntirib, mana yagona darcha markazi bilan hamkorlikda joyida ro'yxatdan o'tkazib, ishlarni tashkil qilyapmiz. Faoliyatim boshlaganimga ko'p bo'lmadi. Tuman moliya bo'limidan kelib o'rganib, tushuntirishlarni berib, joyida hujjatlarini rasmiylashtirishdi. Guvohnoma berildi. Shunga o'xshash holat yana bir do'kon egasi bilan yuz berdi. Yangi ish boshlagan tadbirkor bir oydan buyon oziq-ovqat do'koni deb rasmiylashtirilgan do'konda go'sht sotgan. Xat hujjatlar to'g'rilayotganimizda bizga qishloq xo'jalik mahsulotlarini sotish uchun hujjat qilingan. Mana hozir moliyadan tekshirishib, o'rganib ko'rildi. U xat hujjatlar to'g'ri tushuntirildi, joyida bartaraf qilinib, o'sha o'ziga tegishli mahsulotga tegishli dokumentlar qilib, yo'nalishni ko'rsatib, yordam berishib, joyida bartaraf bo'ldi. Moliya va soliq organlari hamkorligida o'tkazilayotgan tadbirlar davom etadi. Asosiy maqsad odamlarni tadbirkorlikka ko'proq jalb qilish, ularga tushuntirishlar va ko'mak berish, byudjet tushumini faollashtirish. Chunki ayni masala tumanning ijtimoiy iqtisodiy jihatdan yuksalishiga va provart natijada yurtimiz iqtisodiyoti rivojiga xizmat qiladi.